Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar, bizning kuzatib turgan obunachilarimiz, vatandoshlarimiz. Do'stlar, bugun sizlarga qisqacha Novosibirda taklif etilayotgan ish haqida, o'zbeklarni ishga jalb qilish haqida va undan tashqari aviabiletlar haqida qisqacha ma'lumot berib o'tamiz. Birinchi kommentariya Telegram kanalimiz silkasi bo'ladi. Albatta, birinchi kommentariya Telegram kanalimiz silkasiga kirib obuna bo'lishni unutmang va videolarimizni like bosib, qo'llab-quvvatlab like bosib tarqatib olinglar vatandoshlar. Kanalimizga albatta obuna bo'lishni unutmang. Xullas, hurmatli yurtdoshlar, Rossiya Federatsiyasining Klimat Kontrol kompaniyasi Novosibirsk shahridagi muz arendasi qurilishiga oddiy ishchilarni shartnoma asosida ishga taklif etadi. Talab etiladi rus tilini muloqot darajasida bilish, RFG'ga kirish taqiqi bo'lmagan, muqaddam sudlanmagan, jismonan sog'lom, xorijga chiqish pasportiga ega bo'lishi lozim. Imtiyozlar: bepul yotoqxona, bepul 3 mahal ovqatlanish, bepul avia chipta, 1 yil ishlash sharoiti bilan sharti bilan 1 yil ishlash sharti bilan Rossiya Federatsiyasida ishlash huquqini beruvchi hujjatlarni rasmiylashtirish, xarajatlari ish beruvchi tomonidan to'liq qoplab beriladi. Patent hujjatlarini rasmiylashtirish Toshkent shahrida amalga oshiriladi vatandoshlar. Ish vaqti haftasiga ish kuni 6 kun, kuniga 8-11 soatdan ishlaysiz. Maosh 30 mingdan 50 ming rublgacha, Rossiya rublida soatiga 130 rublgacha va undan ortiq to'lov qilishlari mumkin. Tanlovda ishtirok etish uchun tanlovda ishtirok etadigan istagi bor fuqarolar 30 may dushanba kuni soat 11:00 da agentlikning manzil viloyatlari filiallariga xorijga chiqish va fuqarolik pasporti bilan tashrif buyurishlari lozim. Quyidagi ekrandagi mana shu ko'rib turgan raqamlaringizga qo'ng'iroq qilib, batafsil ma'lumotlarni olishingiz mumkin vatandoshlar. Hurmatli yurtdoshlar, aviabiletlar haqida ma'lumot beradigan bo'lsak, hozirda aviabiletlar bilan sizlarni qisqacha tanishtirib o'taman. Aviabiletlar haqida: Kazandan Dushanbega tojikistonlik birodarlarimiz uchun 5000 rubldan 26-chiga va 30-chiga biletlar bor va undan tashqari Damodedov va Samarqand O'zbekiston havo yo'llari 2-chi, 7-chi, 9-chi, 14-chi, 16-chi kunlarga 14000 400 dan 23 kilo bagaj 5 kilo qo'lga va undan tashqari 21 dan to 28 gacha 12500 rubl, 30 gacha esa 10500 rubldan O'zbekiston havo yo'llari Samarqandga bilet bor 23 kilo bagaj 5 kilo qo'lga. Va undan tashqari Damodedov va Qarshi yo'nalishida 30 may kuni 6-13 kunlari 14400 dan va 20-27 kunlari 12500 dan va 10500 dan biletlar bor. 23 kilo bagaj 5 kilo qo'lga O'zbekiston havo yo'llari va undan tashqari Damodedov va Navoiy 1-8-1-ga 12500, 8-ga 10500, 15-ga 12500, 22-ga 10500, 29-ga 10500, 23 plus 5 bagajda O'zbekiston havo yo'llari. Va undan tashqari Vnukovo Samarqand yo'nalishida Azimut aviakompaniyasi 15 kilo bagaj 5 kilo qo'lga 6-13-20-27 kunlari 11500 dan Vnukov aeroportidan 15 bagaj 5 kilo qo'lga Samarqandga biletlar bor vatandoshlar va Vnukov Urganch yo'nalishida 7 14 21 28 ga bor 10000 rubldan Azimut aviakompaniyasi 15 kilo bagaj 5 kilo qo'lga va undan tashqari Vnukov Qarshi yo'nalishida 2-9-2-dan boshlab 30-gacha Azimut aviakompaniyasi 15 bagaj plus 5 11500 rubl va undan tashqari Damodedov va Andijon O'zbekiston havo yo'llari 11-22-gacha 11900, 25-29-ga 10000 rubldan biletlar bor. O'zbekiston havo yo'llari 32 bagaj 8 kilo qo'lga. Va undan tashqari Damodedov Buxoroga 29-27-29-30-31 kunlarga bor 16200, 27-29-14400, 30 mayga 12500, 31 mayga 16200, 2-3-2-dan boshlab toki 17-gacha 2-3-5-6-7-9-10-12-13
14, 16, 17 chizlagacha 12500 dan va 19, 20 ga 10500 dan, 21, 23 ga 9200 dan, 24 ga 10500 dan va 26, 27, 28, 30 ga 9200 rubldan O'zbekiston havo yo'llari 23 kilo bagaj, 5 kilo qo'lga Damadedo va Buxoro yo'nalishida vatandoshlar. Va undan tashqari Damadedo va Toshkent 25, 26, 27 ga 12000 rubldan va 28, 29, 30 ga 13500 rubldan vatandoshlar. Damadedo va Toshkent Red Wings aviakompaniyasi 15 kilo 15 kilo bagaj, 5 kilo qo'lga. Hurmatli yurtdoshlar, yana biletlarimiz var. Qanaqa savollaringiz bo'lsa, kommentariyda yozib qoldirsangiz, biz imkon darajasida kelib chiqib o'sha savollarga javob berishga harakat qilamiz va video rolik qilishga harakat qilamiz. Albatta qo'llab-quvvatlab, like bosib kanalimizni tarqatib olinglar. Birinchi kommentariyada Telegram kanalimiz silkasiga kirsalaring, obuna bo'lsalaring, o'sha yerda aviabiletlar haqida ham batafsil ma'lumotlarni olishingiz mumkin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Kelgusi video roliklarimizda sizlar bilan ko'rishguncha qolamiz.